ও মানে আকাশ সিচি অবজোর করুনিশ চুরালি চুকেন জুদে জোর অফিস সাথে অফিস অপ তুর্ক উজবেক কোশমা কারখানা সিদি শুনা কলিনগান qaraylar bu lekin baland chiroyli zo'r etajda bo'lgan mana shunaqa baland chiroyli etajlarni qilib turish kerak ko'payurish kerak bular o'zbekistonda endi hamma har xil gaplarni gapiradi bir xilda gapirsa nima keragi bor buni yo'q kerak bizaga nimaki mana misol uchun dubayi ham 20 yil 30 yil oldin bilishganmi dubay yo'q dubaydan bir cho'l bo'lgan hech kim yashamagan joy bo'lgan dubayda ham lajvandiq eski uylar ham bo'lmagan cho'l joy bo'lgan ana shu yerda dubayda mana hozir butun dunyodan boradi odamlar biznes sentrlar bo'lib ketib qo'ygan bizaga ham xuddi shunaqa bo'lishi kerak ko'paysa shu narsalar hamma chet eldan keladi boy mevalar boshqa narsa arzon ekan shirin ekan zo'r ekan yana boshqa tabiiy narsalar ko'p ekan turistlar ko'paysa nima bo'ladi daromad ish joylar ochiladi mana ish joylari ochilgandan keyin turistlar kelgandan keyin pul valyuta aylanishi ko'payadimi dubayda ham xuddi shunaqa bo'lgan dubaylarda ham mana hozir o'zini aholisi ishlamaydi hammasi yo hindistondan yo boshqa davlatlardan kelib pokistonlardan kelib ishlashadi endi bular bizada ham eski joylar manmi eski joylarni eski 1930 yillarda qurilgan joylar ruslar kelib qurgan joylar mana hozir bu yerda ham ruslarni o'zi ham remont qilmay shu ahvolda bo'lib turibdi bular mertinni endi biladiki shu yerda ham snosga tushib shu yerda ham buzilib ketiladi bu yerda ham buzib tashlanadi lekin vaqtida o'ziga yarasha chiroyli bo'lgan endi na iloj deydiyu vaqt o'tib bu narsalar bariga ham ketadi bu narsalar olinishi kerak o'rniga yangi joylar yangi binolar tushsa shaharni ko'rki ko'rk qo'shadi chiroyli bo'ladi shahar ajoyib chiroyli joylar bo'ladi endi vaqtida bular ham chiroyli bo'lgan zo'r bo'lgan misol uchun o'sha rossiyani boy odamlari boy anaqalari kelib qurilgan qurishgan shu yerlarda mana endi bu binolar endi aholi ham zich bo'lib ketyapti kundan kunga aholi ko'payib ketyapti shuni hisobiga ham baland etajda kerak mana bir paytlar qurilgan etajda bu darxon taraflarda endi vaqt kelib bular ham ketish kerak endi qachon xudo biladi vaqt kelib hamma narsa o'zgaradi